oksidlanish daraja oksidlanish qaytarilish 35 beshinchi test qaysi reaksiyada azot atomining oksidlanish darajasi plus beshdan plyus to'rtga o'zgaradi demak a variantga qaraymiz nitrat kislota konsentrlangan konsentrlangan nitrat kislota mis bilan reaksiyaga kirishyapti natijada mis nitrat va no 2 hosil bo'ladi no 2 ozgina o'xshamasdan qoldi no 2 hosil bo'ladi va suv ham hosil bo'ladi reaksiya natijasida hozir reaksiyani tenglashtirib o'tirmayman bu uchun mani ayblamaysizlar deb o'ylayman faqat qaysi oksidlanish darajadan qaysi oksidlanish darajaga o'tayapti, shuni tahlil qilamiz azot plyus besh bu yerda nitrat tarkibida azot plyus besh bu o'zgarmayapti azot plyus to'rt demak plyus beshdan plyus to'rtga o'tgan azot bor hamma nitrat nitrat kislota tarkibidagi hamma azotlar plus to'rtga o'zgarmaydi baza qismi o'zgarmasdan qoladi baza qismi plyus to'rtga o'zgaradi demak plyus beshdan 4 to'rtga o'zgaradi a varianti demak b variant b variant ammoniy nitrat demak hosil bo'ladi azot bir oksidi va suv ushbu reaksiyani eslab qolishinglarni man so'rayman chunki Uh, bu reaksiyani uh, man ham eslab qolganman yodlab qolganman chunki boshqacha mantiq yo'q chunki bu modda nimadan hosil bo'lgan ammiak va nitrat kislotadan hosil bo'lgan desalar unga parchalanmaydi boshqacha parchalanadi ya'ni uh, biza tasavvur qilganimizdan boshqacharoq parchalanadi o'sha uchun buni yodlab qolish kerak ho'p demak azot minus uch azot plyus besh o azot plyus birga demak plyus beshdan plyus to'rtga o'zgarmayapti minus uchdan plyus birga plyus beshdan plyus birga o'zgaryapti demak bu variant to'g'ri kelmaydi hop endi reaksiyani tenglashtirish uchun bu yoqqa ikki qo'yib qo'yish kerak bu reaksiyani tenglashtirish qiyin emas o'shaing uchun birdain tenglashtirib ketdim C variant ammiak kislorod ishtirokida demak katalizator bilan yonganda mana bu yerda katalizator ko'rsatib qo'yibdi NO hosil bo'ladi Katalizator siz yonsa azot hosil bo'ladi buni ham aytib o'tib ketyapman bu masalaga taalluqli emas lekin eslab qolinglar katalizator bilan yonganda eno katalizatorsiz yonganda azot qolgan mahsulotlar bir xil ya'ni suv Xo'p, no suv bo'lganda tenglashtiramiz Xo'p, 4 qo'yaman 6 qo'yaman 4 qo'yaman kislorod ioniga 5 qo'yaman mana shunaqa tenglashtiriladi endi azot -3 dan +2 ga o'tyapti -3 dan +2 ga, +5 dan +4 ga emas to'g'ri kelmaydi bu ham ammiakda azot -3, NO da +2. d variant natriy nitrat natriy nitrat parchalanganda demak kuchli metallar mana bu magniygacha bo'lgan metalli aktivlik qatorida boshida agar litiy bo'layotgan bo'lsa litiydan magniygacha bo'lganlari nitrid va kislorodga parchalanadi no ikki ya'ni nitrid plus kislorod ikki ikki demak nitritlarni tarkibida azot plus uch bo'ladi bu yerda plus besh plyus beshdan 3 ga o'tyapti plus to'rtga emas demak bu ham to'g'ri kelmaydi a variant to'g'ri bo'ladi okay. Xo'p. demak mana shuni yana davomini ham aytib o'tib ketaman agar litiydan magniygacha bo'lgan metal nitratlari parchalansa nitrid va kislorod demak magniydan misgacha bo'lgan oraliqda parchalansa metal oksidi va no 2 kislorod agar misdan keyingi metallar bo'ladigan bo'lsa ya'ni bu oltin kumush shunaqa metalli passiv metalli bo'ladigan bo'lsa metal no ikki kislorodga parchalanadi buni ham yodlab qolish kerak ho'p shundan keyin yana ammoniyni parchalanishi bor ammoniy parchalanish mana azot oksidi va suvga parchalanadi ammoniy nitrati parchalanish nitratlar parchalanishi shu bilan yodlab oldinglar endi manimcha nitratlar parchalanishi sizlarda muammo bo'lmaydi Xo'p, javob a variant bo'ldi ya'ni misga nitrat kislota qo'shganimizda NO2 chiqadi no 2 da +4 bo'ladi azot nitrat kislotada esa +5 bo'ladi shundan +5 dan +4 ga o'tgan bo'ladi